Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Kutib oling, davramiz markaziga afsonaviy atrik haqiqat. Demak, siz va biz bugun jonli efirlarda eng professional ijro, professional ohanglari to'g'ri guvohi shohidi bo'lamiz. Xurshid aka Rasulov, chiroyligini qarsa kelasizlar. Marhamat, siz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Har kimning ham o'z yo'li bordir. Men yo'lingga bo'lmayin to'siq, so'qmoq, yo'llar men uchun tordir. Yurakli, kuylayin qo'shiq deya ustoz san'atkorimizni davramiz markaziga chorladik. Bismillahir rahmanir rahim. Xo'sh, assalomu alaykum. Barcha uzoq yaqindan tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hammalaringizga xush kelibsizlar. To'y bala yigitlarga uzoq umr, sog'lik, omonlik tilaymiz. Zo'r yigitlar bo'lsin, otalariga o'xshagan endi koriga yaraydigan yaxshi yigitlardan bo'lsin. Shu ukalarimiz uylanganda ham hammamizga nasib etsin. Kimki nimaki yaxshi niyat bilan shu to'yxonaga tashrif buyurgan bo'lsa, shularda ham xonadonlarda shunaqa to'ylar bo'lsin. Xush kelibsizlar deymiz yana bir bor. Marhamat, qo'shiqlarimizni e'tiborlaringizga havola etamiz. Salomat bo'linglar. Otang o'tsa sanchar ular kamonini, yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Otang o'tsa sanchar ular kamonini, yig'lab choponini. Uxlaganda o'pib qo'ygil tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa uxlaganda o'pib qo'ygil tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa.
bermadi azamni ham ishi uni o'sarmadi qanchi namoz birov yo'li o'sarmadi otang bo'lsa agar ishdi otang bo'lsa qanchi namoz birov yo'li o'sarmadi otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa yoshligimga qaytganman.